Devam etmemiz. Şarğun kumur aktidorlik cemiyatını modernizasiya qilish loyihasi yakunlandı. Natijada kumur qazib olish hajmi yanada ortadı. Muhbirimiz Sanjar Aliberdiyev konda bo'lib jarayonlarni o'rganib qaytdi. Sariosiyo tumani Surxon vohasining olis tog'li hududi sanaladi. Bu yer nafaqat o'ziga xos tabiati, balki tabiiy resurslarga boyligi bilan ham ajralib turadi. Hududda joylashgan Sharg'un ko'mir konida yirik zaxira bo'lsa-da, uzoq yillar o'zining asl quvvatini namoyon eta olmagan edi. Davlat rahbarining ko'rsatmalari asosida bugun kon yangidan hayot boshladi deyish mumkin. Aniq vazifa yaratib berilgan qulay shart-sharoit asosida bugungi kunda Sharg'un ko'mir koni 105 million dollar mablag' evaziga modernizatsiya qilindi. Natijada mexanizatsiyalashgan texnologiyalar asosida ko'mir qazib olish ishlari boshlandi. Muhtaram prezidentimizni shaxsan o'zlarining tashabbuslari, o'zlari kelganlar mana shu yerda. Kelib, buni imkoniyatimiz katta-yu, shuncha ko'mir bor. Mana shu ko'mirlarni biz kelajakda yana ham korxonani modernizatsiya qilib rivojlantirsak bo'ladi deb bergan topshiriqlarini mana bugungi kunda biz 100% to'laqonli shu modernizatsiya qilingan korxonani ishga tushirdik. Yer ostiga qarib 11,5 km qurilishlar bo'ldi. Uskunalar olib kirildi. Bugungi kunga qurib bo'lganimizdan keyin yiliga 900 ming tonna loyiha asosida ko'mir chiqarishimiz kerak. 2017 yilda boshlangan modernizatsiya loyihasi bugun o'ziga tantanali tarzda bo'lib o'tgan ochilish marosimida Sariosiyo tumanining tog'kon sanoatidagi imkoniyatlari haqida va kelgusida mazkur hududda amalga oshiriladigan yirik loyihalar haqida so'z yuritildi. 45 yil davomida ishlaydigan bo'lsam, bu texnologiyalarda mana hozirgi davrda texnologiyada umuman tengsiz taqqoslab bo'lmaydigan narsa da o'sha davrga nisbatan. U davrda ko'mir qazib olishlar 45 gradusda ko'mir plastimiz yotgan bo'lsa, juda og'ir kechardi. Hammasi qo'l mehnatida portlatishlarni olib borib, kaylo bilan ko'mir qazib olinardi. Eng asosiy buni boshida turgan prezidentimizga katta rahmatlar bo'lsin deymiz. Chunki xalqim uchun deb ishlab, xalq uchun mana shuncha yangiliklarni kiritilishi bu uchun bizlarga katta baxt deb o'ylayman. Loyihaning ish boshlashi natijasida ko'mir qazib olish quvvati 5 barobarga oshadi. Mutaxassislarning aytishicha ushbu kondan olinayotgan ko'mirning issiqlik ajratish darajasi o'rtacha 6000 kilokaloriyaga teng bo'lib, aniqlangan ko'mir zaxirasi 32 million tonnani tashkil etadi. Aniqlangan ko'mir zaxiralari juda murakkab joylashgan bo'lib, bu zaxiralarni qazib olish uchun aynan shu texnologiya bizlarga zarur edi. Bu texnologiyaning alohida ahamiyatli tomoni ishchilarning xavfsizligi va ko'mirni tez va sifatli qazib olish mumkinligi hisoblanadi. Ish samaradorligining yuqori darajadaligi, ya'ni ishchi kuchini kam sarflab yuqori natijalarga erishish mumkinligi. 2023 yilning shu davriga qadar Sharg'un ko'mir aktsiyadorlik jamiyati tomonidan 300 ming tonnaga yaqin ko'mir qazib olingan bo'lsa, modernizatsiyadan so'ng endi 2024 yilda bu ko'rsatkich 900 ming tonnaga yetadi. Konning ish boshlashi natijasida 500 taga yaqin yangi ish o'rni yaratiladi.